Hello YouTube ana dostlar, selamlar birgelikte bugün marakir dostlar, bugün selamlar birgelikte mazıklı Minecraft oyununu oynayabiliriz. Ve albette dostlar bugün selamlar cüdyab külgülü ve kızıkarlı cang sahnelerini korsatı otabıza dostlar. Betvars oynadı albette. Dostlar albette Betvars bilme geliyor çünkü ben testiz konunu çüntürme ve koyayla beyim onu sonraşı oluşadı. Albette bu oyunda karşı dostlar, ben aldım ya videomda sel doğdurup, yığla var edip karap kaldım bir iki teka biter. Betvars nama udu bir oluşadı. Chunma gallayam bor aka dedim ne kemar do'stlar tushuntirish qaror qilmay. Betvars o'ynaydi albatta, karuchi jamoalar bo'ladi. Jamoalarda har bittasi o'zini bazasi bo'ladi. Bazada har xil boyliklar paydo bo'ladi. Boylik orqali ular rivojlanishadi. Va lekin ularni o'rinlar, karavat bo'ladi, ya'ni bazalar. Bazalarda karavat bo'ladi. Karavat tuli sindirishlari kerak bo'ladi dushmanlarga. Karuchi bor, shuni o'zini tushunmadinglar bo'lmaydi. Men o'sha stressga tushib qolmoq kerak. Tushunmagan o'zingizlar ko'rib olinglar. Auf, tugar. Sonra mana shu tashilar o'z forever. Negatif, başa tim, ama tim, Lekir tim, ZSK Alpha, Uz gamers. Bola karo chokela bugun albatta. Qilib o'tirib olinglar, videoni mazza qilib ko'ringlar, go. Voy, bizani bola yutqizdinglar, qolganlar yutqizdinglar qolganlar. Bo'ldi. Yutqizdi, yo'q, qak yutqizdi. Qak yutqizdi, yo'q, bizda tata Orqadan tez kelaveribdi, men reg minus. Voy, lider urganimda men o'rta otqa. Ha, soatim yo'q, chiroyli qo'limda sar siqyapti. Hozir o'ynada itaraman, hozir itaraman o'ynada. Qarang. Qanaqimi? Bashiram, suvortaman, voz baxt. Ay, ko'cha sistema, ho. Ko'cha hayot, ko'cha sistema. Mendan qolgan kecha senga berib ketdim u, oldingmi? Ha, o'rganingan berib qo'yaman hozir. Yo'q, o beraman. Boshingga shapatni beraman. Kök minusmi? Ya, kök minus, ya, minus deb aytaman. 3-2 bir. Voy shu qizillar bilan yashil urishyapti. Mana shu faqat. Yashil. Ay, ko'ri bo'lmi? Shuchamiz bor ekan. A, bo'l, go, go, go. Ay, lider yakka u kabo. Kelinglar men, o'g'il 2 minus bitadi. Qanaqa 2 minus? Aslida minus. Qajik men bi'a. Voy, ay onangni trolla minus. Yama. Voy, yurishga pravo oshib kerak ekan. Yup, yup. Bular sarqel. Rekker mana ham olishib kerak siz bilan qo'shilib. Shu shu yuring birga o'qib kerak. Yaxshi, minus. Nima minus, a bor 2 plus 2 qilib qo'r. Voy. Bu 3 ga bir, sarulayni bizaga. A uka, sana 3 ga bir chiqding nima menga? Har yoqqa 5 ga bir bashara yoqil. Gapir. 6 ga bir tashlan. Krat, krat. Voy, mamuni, tushib ketganman. Az bilmay, o'ynayotgan chiqasiz. Voy, kelim chopishdi. Ay, raq. Raqmasma, sen raqsan. Sen o'lasan tez orada. Vay boru. Bittasi bazamizda, bittasi bazamizda. Vay. Assassin bazada, assassin bazada. Qaranglar bo'la. Nimaga qaray? Sarbashaning. Sarugat, MGC chiqili, chiqili sarugat. Ha, go. What? Qo'ygan chota bo'la. Ay, oyog'im. Nima? Sanda meni. Men oyog'im. Oyog'im tushib ketganim, qachon deb berishmagan. Qaray, sarq keldi, qaranglar. A minus bo'ldi, bil qaranglar, qaranglar mana. Qaranglar minus bor, ko'p payt turib tursa. Vik kelyapti, Vik. Ey, charcha chekagini, tracker. Voy, blet. Nimaga menda Vik qotdi-la? Vik sizlarda ham qotdi. Voy, blet. Minus, Vik. Yo'q, meni. Voy, be.
Pink ötarlı ketti, törüz. Vik noob, vik noob. Şöyle hemen de kotterelik. İki geber böyle. Daha iki geber öyle, bir geberem çıktı ki. İki geber ama yakılıçım yok diyor. Erkek böyle tamam mı? Ben bir iki geber buldum he. Evet, yedi sıkıntı. Üç geber kıldıylar, sıkma beni. Frost. Çöte. Rakam ile kopaya bar otur. Ne to rakam bir bar olmasa iltimos. Evet canım 2 faiz dedi. Bul dedi. Sen yığılıyorsun. Ben ne internet kontrol et. Oo. Oo. Tekrar öldüre tekrar mis. Abi vay arkamdan kim vurdu hemen? Orkan dedim. Kim vurdu arkamdan? Arkamda kim vurdu bana? Ya oyun tügüydü mi? Yok hiç şunda. Yo ya şeyler bilan qizlik turadi. Sabr qilsiz tugidi. Sabr qilsan qayerli. Sabr qilgan qizil 6. Yo, olmoqchimiz aslida sizga men. Qizik qirisa 700 u ke. Qana qiy? Nima nedir? O'lgansiz ku men bu yo'q. Bo ma o'ldimmi? Cho'k krem. Yo'mma, kim o'ldi o'zi? Talab tashlaysizlar, bor meni. Endi cheater. Bo teleport qilib turibsizmi? Reker bayaqki uka, bayaqki qochma orqang. Saru keldi, bazaga saru keldi. Nima qotasiz samanga? Haroga saro bo'lmaydi. Hozir, hozir men telefonim uzoqroq qo'yib qo'yib borib qo'lim urilyapti telefonga. Telefon baqana qilma aka. Aka, kut. Jayo. Asi jayo takislava. Etki yashil. Biz almaz yo'l ochdik umrimizda. Ayta kelmasiga qaranglar, bola, voy keldi. Voy, ma bularni. Yaxshi. Vik, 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 minusam, minusam, vik. Vay! Vay, bir foiz jona. Vay, alamlar. Yo'q, bela shular. Yo'q, 2 foiz qoldi. Voy, tezarg bo'l, tezarg bo'l, bola. Sizlar hech kim yo'q. Tezarg bo'l, tezarg bo'l, sarg, sarg, sarg. Vay, yeda boru. Siz yerga ketdingiz. Sarolar ham jonga tegdi, deke boru. Ikki tarafdan kelyapti, boru. Erkak, erkak. Voy, erkak bo'libdi endi ozgina. Sipasi, nima? Men yozgan narsalar qo'yinglar. Spasiba degani. Spasiba degani. Sen uchun spasiba. Bitta saro bor, bitta saro bor, bitta saro bor. Tepada bor, tepada bor, tepada bor. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi sila. Yaxshi qatta sila. Ega demo. Dushman bo'lsa ham hayotda birmiz deydi-yu. Ya baza bor, blok qura, blok baza bo'lib ketdi bor. Tozaringlar, tozaringlar. Ha shu. Proza minus. Voy Krisa. Men sizni o'ldirmoqchi edim-da. Ha Krisa, o'lmadim. Joniya, Joniya, Joniya. Bir jonmi? Zo'r. Sarulaga, sarulaga, go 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 go. O'lishimga ozgina qoldi. Nima qildinglar sizlar, vabshe? Yo, vabshe siz qildinglar. Yo, yashilma, sarulaga, ikkalasi qildi. Haqqoniy, haqqoniy bo'ldi, yo'q. Yo, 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 biz haqq, biz sarulaga yetdi, biz boramiz dedi. Ular meni yotib oldi-da, endi o'zingiz haqqingiz. Ya, biz ana bor, urishilay, urilay dedi. Urishilay, urilay deyshtdi. Hozir 1-0, hozir 1-0, hozir bizda 1-0. Sarolada kishiga bo'ldi, yashillarda to'talas shey dedi. O'day, yaqin. Assassin komanda robota deyladi-da bu. Lekin krizalik qilib, o'tamiz o'tdi. Bola va Sarola bizdim, au. Lekin krizada buni o'tlaymiz. Uchi g'islabiz. Bazasida bor-u? Bazasi, bazasida bor kriza reker. Kriza tazi. Bilaman. Krizalar o'ldirib oldi. Kriza deysiz. Yo, oldiga blok qo'yib ketasiz-da. Lekin noob. Lider, lider ko'stedi. Lider sari ko'zi virtualda. O'tgan sizlar ham maraz o'rta oila bormi ko'stedi. Vallasi, mas namlaz qilmayapti edi. Jovik ashini o'ldirib kelgan, ashi uchalasi ham ashi ekan. Ellatdi mana o'tdan ketdi. Bo'lmasa saralakratsinga ham bo'l. Bo'lmasa sini bo'lgan, sini bo'y. Bor shunda shapaloq postorsa. Jiji, jiji qilaylik. O'rtada ikkita sarg'am o'rtada, ikkita sarg'am o'rtada. Reker tepasi. Ana reker tepasi. Yashil, yashil bazasi qarab ketyapti. Yashil bazasi qarab ketyapti. Bo'ldi, o'ldi kelasi ham. Yo'q, o'ldi kimsin reker. Bitta qoldi, bitta qoldi jon ekan. Reker o'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bir dona, a bo'l. Su! Yashil sila. Amal akalini tuzib berdi, tuzib berdi. Yo, final kildi. So, final oxirgi marta kim o'ldiraymiz? O'tdi, o'tdi, o'tdi. Ha, mana yotardi, yaxshi emas. Hozir partiyadan chiqib ketaman avtomatik. Yo, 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 yo. Chiqmayasan, bo'l, bo'l, go. Okay, do'stlar, albatta past kommentariyda o'z fikrlar qoldiring. Videosini hamma do'stlarimiz kanalida turibdi. Do'stlarimiz kanaliga obuna bo'linglar, do'stlar. Ularda ham takli lyukki videolar chiqadi. Aynan, Tajikki, Tajik bilan Froz va Vikkiki obuna bo'ling, chunki ular mana jamoamaydi. Yakov, Yakov, Yakov minus o'ket, Yakov chayni qaytib partiyaga qo'shing. Nima esa mana reklama qotganda gapiroz. Yaq, Ibrohim, olmiki Ibrohim. Yaqub, Mike romadi. Mana mana tashadim, tashadim, obuna bo'ling. Lekin bir xil kromapti-kan.
Mana, bu qizni tashladim. Yana kim? Bosing, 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 bosing. Yana bittasi, bittasi. Reker. Yana kim? Yana bir xil kroha. Bo'ldi, bosing. Bo'ldi, bosing. Qashda yana. Boshlang, boshlang, boshlang. Tajik sanmay, do'stlar. Boshlang, boshlang, reker. Boshlang. Okalar bilan kelyapti, totinglar. Bola, bola, reklama puli yegan hamma jimsan, hamma jimsan. Reklama puli. Do'stlar, mana jamoamni 4 ta. Mana jamoamni 3 ta odamga obuna bo'linglar. Tajik, Frost. Ularning kanali eng zo'r kanalli. Chunki mana jamoam ular, mana bizga shu uchun. Bola, qolganlariga musur. Bu kim kim hazırlaştım. Hazır hazır. Bak kimdir kiramadı. Da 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 da. Hamana tarqatı vardı. Tarqatı kim kiramadı? Uy, drinkin bombiz ay. Ve yak. Hama hama hama. Jüle hama jüle. Ve taşkarda qop ketti biz. O özümüz jamon. Özümüz jamon. İşte oyuna beri bitti kamera. Reklama qilasizlar bu aytam. Reyti otum bunu. Tak, bo'ldi, davay. İki qop ketti, iki qop ketti. İki qop ketti. Bu kim mashi? Mani. Xalaq berasan odam tajikman kuzatgan. Assassin, assassin nima ismingiz? It's assassin. Bo'ldi, nasl partiya deman, prosto o'yinda emasman. Ha. O'rtaga qurmang, o'rtaga qurmang. Ko'rgan. Bo'ldi, hamma bor. Hamma bo'ldi, kir endi bo'ldi. Boshlayveray. Yangi boshlaydi. Endi. Bo'ldi, boshlan. Ay, nima kirdi? Endi nima kirmadi? Kirmadim, men kirmadim. Kirmadik. Qayt boshlaydi. Qayt boshlaydi. A qaysi jamoa bo'ldinglar sizlar? Kim ko'k bo'ldi? Mana bulu, mana ko'k, mana bulu, mana bulu. O, mana bulu, mana bulu. Dan. Mana reker. Reker nu bilasiz mana, reker nu. Evji sen, voy evji. O, Frost. Lishli. O, Vicky, abzaga Vicky beringlar, Vicky beringlar. Kim qo'shilamiz? Obunachilar eng qizig'i bor. Reker, reker, aslida nolga yaxshi olish kerak. Sha, da, da, da. Eng qizig'i bor, eng qizig'i bor, reker eng qizig'i bor. Reker tajik botlar bilan tushunman bo'ri va shey. Nima? Avslarni. O, shapat ber yo'q bo'ri. Qaytardi meni. Voy, chiqarib yubor. Lider ko'rdim birga bitta jamoada bo'ldi. Lider mana tushirib yubordingiz. Lider mana ham tushirib yubordingiz. Nup lekta nup shto. Sotte. Ko'rsaydi de bo'ri, lider. Sen bo'ri og'zingni, sen og'zingni kidiga olib qolding prosto bo'ri. Qidir minus. Okay, desin ayizlar. G'ajim ortda oyning boshdi. Yo'q qolmay ta mashi. Yo'qol. Partiyada shovrilamang boshla. Voy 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 voy. Reker partiyada shovring boshla menga. Bo'l bo'l hozir. Voy. Voy Joniyo, Joniyo, Joniyo. Bitta shovring o'yna, tashovring, tashovring. Kirke bormi? Hop, hozir tashima, hozir tashima. Kirke bormi? Bor, bor, bor. Yo, bo'ldi, mana tez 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 prozman. Davay. Minus. Nima minus? O'zingni mazingni qochirib qo'ydim. Qo'ydim, akalar, kravat yopib qo'ydim. Voy, ikkinchisi ham minus, ikkita. Ko'raman, tajik. Qana ikkita minus, men minus qildim ikki. Ha, blokka tiqilib qoldim. Men minus qildim. Go. Ha, bo'pti, bo'pti. Esimda qoldingda, esimda qoldingda. Reker, reker, bu yerdan chiqing, bu yerdan. Ha, bo'ldi, yo'l topdim. Bu yoq, bu yoq bot shtoli. Voy, Joniyo, Joniyo, Joniyo. Hammasi 5, hammasi 5%. Xo'p, xo'p, xo'p. Urib tashlamang, bo'ldi 5 ekan. Yo, san o'zing deg'ishlar, lider, lider. O'zing yig'ishtir. Tutib bilan shuni. Siz gapirdingiz. Voy, biz qizilga hujum qilayin dedik. Oxob qizilga hujum qildilar hammasi 14. Yo, sen yashilga qilding. Seni ko'zing qizil yashil ajrata olmaydi. Yashil o'lib ketgansiz shu. Yo'q. Yashil yo'q qording shu. O'shi yo'q yashil. Kyotdi, kyotdi. Bizam bazaga kyotdi bolalar. Jiddiy qizil, detasizlar. Qaysi? Bek, to'g'ri qurib qo'ymaysizmi? Bla. Aytaman, mana bu. Voy. Bu yoqot bitmayman. Bo'ldi, gap yo'q, qizillamaysiz. Qizillamaysizmi? Bo'ldi, mana. Kalesga vik, boru shunaqa kastrulga bo'lsa. Voy, tajik bilan Frost botdan qaytib chiqib ketgan tekinga. Voy, nima, nima, nima? Nima, nima, nima? Voy. Yo'lni qo'ymasdan qo'zdi. Tushib ketdimman. Yo'lga borganim yo'q, o. Yo'l turdi o'zi shu yerda. Asosiy masala kerak sizlar. Olinglar, bular to'rt kishi olinglar, olinglar. Tajik qalatdilar deb bor. Kelinglar, bo'lar. Bot komandada. Turgan bot ishing bilan o'lib ketdik biz. Qaranglar, tajik bot bo'lsa, reker bot bo'lsa. Voy, lider zolaman aroyni. Sundan to'y. Bitta men pro yurakman. Lider bashirin bizda men hozir. Siz kelasiz, ma'lumot. Lider. Bola, bu ko'zda pro deydi, bot pro. Qaranglar, qara, hozir orqadan ham uraolmaydi lider. Qarab turinglar, akalar, qarab turinglar, qarab turinglar, qarab turinglar. Uraman. Qarab turinglar, qarab turinglar, qarab turinglar, qarab turinglar. Qarab turinglar. What? Uraman, uraman hisobda bo'ldi. Urdim, kriza detasidan chiqdi, rax. Kel, kel lider. Kirdim, kirdim, kirdim. Lider! Lin Frost! Zor, maladiz! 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 Wa lider!
Gapirma. Bola boshlama videoyu hop deb turasizlar. Bo boshladim agar. Nima? Boshlang. A boshlang. Bemalol. Boshlang. İkinci kartı. Oo, yengil. Lider botli qildi ko'rdinglar. Lider, okeylar, lider botli qildi. Lider botli qildi. Agar vik bo'lganlarda yutardi. Hech qanaqa sallab botli qildilar. 4 kishiga men biroz o'ynab o'tirdim. Qishdan qilinglar. Romad. Voy. Kimlar kirdi? Hamma kirdi. Yana kimdir Kromad, da. Yana Christmas. Assassin Kromad. Parti tashlamadilar. Qo'yib ketdimmi? Assassin partiyada emas. Parti tashlamadilar aslan menga. Yo'q, voy o'ynadingiz-ku? Kromad. Bo'lmasa o'ynamadinglar, shuni aytaman. Mana Assassin dedi, ha, boshan, mana. It's Assassin dedi. Yoki bug bo'yotdim, bola sizlarda. Yo'q, bug. Yo, odam ko'payib ketdi. Odam ko'payib ketdi. Oh, mana. Tokyo. Green. Voy, mana green bo'ldim, lida. Sus, ketdi nima gapdir, bilmadim. Salom. Ey, kim? Ulam kirgan. Ham Raker bot kun men tashab o'tir Raker na. Nima lider bilan tashab o'tib va yutqizdi. Bola yashillar jamoasi yutqizdi hisobda. Men shunaqa xursandman. Bola yashillar minusizda. YouTube akkauntim bo'ladi, my friend. Microsoft. Akalar, mana esingizdan chiqarmanglar, Raker bo'lgan komandani yutqizadi. 100% yutqizadi. Da. Qo'shinglar, meni ham qo'shinglar, qaytasizlar. Pikka. Bo'ldingiz mi? Bo'ldi, Raider mol, bla. Mana o'zingiz bosing. Tepaga lider. Lider adam bildinglar mo, aka, lider bilan tushmoqma bitta. Kovrini ham quramayman. Botsizda shu quramayapsiz, brat. Qova bundan oldin pastena qura yuruvdim. Hech qanaqa bo'l, qaytinglar bizga. Bu lider. MC Raq. Vay, tushib ketdim. Minus tatsingiz. Tatsingiz minus ekan. Do'stlar, o'zlar uchun o'zini halok qiladi mana shu bola bor-ku. Tatsingiz bitta gap. Vay, nima gap? Plashini urib o'tiraman, tupoyga o'xshab. Plashiga ta'sir qilmayman. Plashim. Biz birin plash o'g'ansalar, krisaga o'xshar. Men, ha, pul ko'p deb. Ha, bir tin puling yo'q. Ahmad boy manmi? Sani bir tin puling yo'q. Vo. Ahmad boy, voyligingni yig'ishtirda surib etdan. Orange got. Orange. Vasiya, orange. Let's go. Nana, bak. Tashib. Orange. Qalay bo'lar? Qalay bo'lar? Sen kursal qilasan? Qalay bo'lar ekan, bir xabar chiqang, erkak. Voy, bu yoqqa ketdi masaga. Yo, sarg'i. O'zingizni rol. Yes. Ha, orange. Ha, bo'l tugadi, короче. Bo'ldi, yaxshi. Let's go. Na. Oh, my leader. Oh, brachilar, siz o'zingiz leader bilan bo'lishib boshladingiz. Raker. Ko'klan bazasiga kelib, palada bo'lasiz. Ko'klan bazasiga kelib. Rahmat. Aslidan erkak bo'lding, reset tajik. Nima o'ldi? Qaraqa kirishalik qildi. Nima qildi? Ha, o'zing akang o'ldirding-a, mayli. Ey, qaraqa akam yo'qoldi. Raker boshi. A, bo'lib ketasiz-ku. Leader yo'qolgan, yoqmayapsan. Akala, lider urishgani chiqish kerak degani. Ko'klar bilan qo'l sotyapsizlar. Ko'klar do'st ko'klasizlar yoki yashilasizlar. Yaxshi, kimdir yaxshi. Men nima? Nice. Voy, kamoni ko'rmadingizmi? Ey, qo'ymasmi? Uh, nice. MC bilan Raker qolganmiz bu yerda, buyoq bilan MC qanaqa yot, tajika yot, ataka qilishga. Men tushib ketdim. Menda nima bug bo'lyapti? Bora o'yindan ham chiqib qolyapti. Bo'ldi, minus. O'lganimdan keyin. Yiqilib bo'ldi. O'rganizib bilan o'zi tayyor qilyapti-da sizni. Tashna, o'char betob aqlsiz nodon chaqa kiyini. Sen vasho o'char, sani oddiy og'zingni hidi ham o'zi odam bo'lmaydi. Sen vasho gap, sen yaxshi gapirma, kirmadingiz-ku, qaysi? Odamni hidi boshdan aylantirib qo'yadi. Ushadi, mana hamma meni oldim bo'l. Sen musursan dedi. Asi gapirsan, tadi gapirsan. Xatolashdingiz. Tushdinglar. Bolaydir, bor ota bebiroq. Nima? Kim liderga sakrayapti? Men sakrayman. Yo, siz qochib turing, Raker sizmas. Yo, kim bo'lsa sakrayapti, men liderga. Raker sakrayapti o'tsaga. Nima yapsamsam, aka? Yo, Raker emas, men ko'nim sezyapti, Raker emas. Yo, qochib turing. Xolis, yaxshimiz. Raker bal lider tushdi. Bosinglar, bosinglar, metro sana tajukka. Bos. Yo. Ay. Krosam yaxshilik yomonlik qilyapti bular. Lider o'ldirdinglar bo'ldi, ikkita yashilni lider biz. Stop, jimila. Nima deb? Hozir men hozir
Öyle. Ta, iyi rahatlar. Bu yaxşı, yaxşı. Yok burası diyor. Yaşılan git, yaşılan git. Ya yaşılmaz. Yaşılmaz ay o zaman. O zaman cam o zaman anırsını bilmedi. Yoğun yapıldı lakin. Onu yaşılan git. Yoğun yapıldı lakin. Maza kıldım lakin. Moru. Tamam, mem koy var ile şu ki mem. Yaşılmaz. Uzun ekamada sigur düşmeli kılıç. Öyle. Ay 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 ay. Dayılı çaptılar ki bize. Raker bot tuş, oynaş kimin Raker bunu? Var lider, var. Mısır. Ah, var var var. Mısır kozor lider, o çar çar. Anaka, öz, bir anaka dedi dedi. O bu ya kuklak ya otuz marma bitti. Kimde koç otuz çık etti, ölüp gitti. Sizin çap temcisi. Garos mı Raker çapa diye ne yapar? Mana mı? Oo. Urma, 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 urma. Yok. Ah, var urma, urma, urma. Ma urma ama siz mi ya atak yakalıyorsunuz? Urma. Karela, bırakça, bırakça. Kızlar yok, gelin yürüyle. Yine uçma, yine uçma. Lider. Sonradan qutqardik raketa. Hamma final o'tdi, Ronus. Raker Ronus, Ronus sorry party, brat. Bo'l, bo'l, hozir, hozir. Bo'ldi Ronus, Ronus bu yoq tajik tusha bor 4 ta. Nima? Tajik tusha, vik tushdirasan mana, lekin yutqizdi baribir. Yutqi, yutqizmadi, bitdi-ku. Bitta sepada sonda. Sotay boy, Ronus boy, Ronus boy. Ronus raq boy edi, o'zing kim? Kim bola, bu bola kim? Bu? Partir. Oy bile oy. Hazırlaşasam bu ka. Öldüreyim öldüreyim. Oy bir akı. Ya hazırlaş ki sarı. Bari iki tuğdar tıkı aldı. Cem durun mu? Ki vay yu dedim. Yer bayağı renk tapır. Bari tıkı taşıdı. Kanu kanu yaşıl. Yaşıl maşı. Bazasta bazasta bazasta. Bizimizde boladı böyle gelsin şekilli yönü. Tom da tom da tom da. Ha o zaman sen boladı böyle. Bari tıkı aldı. Tom da yok. Tom da yedi boya. Tom'a da oturdu. Maşı tom. Öldü öldü bola. Öldü böyle minus. Vay. Merhaba bitti o zaman gittim. Bala Oder ben mi öldürdüm? Terminator mı? Oy rahmet bolla. Johnny'le sağ olsan. Oy! Titanic! Vazdushni Titanic, Vazdushni. Ronski desinler, Ronski, Ronski desinler, Ronski. Ronski kan isimler, kan isimler. Ronas boy. Yonas. Ahir i. Yor, Yonas mı? Ronas boy, bol, bol, bol. Alo kaldım. Bekle. Boşla, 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 boşla. Bola karela, dikkat dikkat. Real ne katta oyun bos, buna rahim şakıt bulmaz. Oo, yıkıştır rahim şakıt, oo, kanaka real ne, oo. O reker botu. Yasıl terlipti valla, yasıl terlipti. Daat, ula, boştan botu ekeniz, o zaman bot. Asıldan koçun, asıldan. Kahta gerek. Ha? Bazen öpüyle, bazen öpüyle, bazen öpüyle. Yo, bıyak! Altı da şişler mi? Kut, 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 kut. Altı da şişler mi? Altı da, takta bilen kılıç geri, takta bilen. Tahtın yok mu yine? Bu ne kadar? Vaa, hava git vaa. Yaşla git, yaşla git. Çöp bu ya, rahat çöp.
Vay Krisa! Vay bak bu! Oh, doğuş gibi tıkalım. Orası can turları ve iki can bulan katay. Vay araç bekle. Bazaki ot, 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 Ulaga boru, ayse ulaga kamandani. A, bot, mana yana botlar. Sizga kimdan nevozmojdami o'zingiz yoping, garang. Lider ko'r deymish, shukr qiling. Assassin. Mana kirib o'tirasiz, tushdami? Qanaqasi ko'rdi meni? Mana. Shey, xor. Ranked Vendors ketyapti, ranked Vendors. Yo, yo, yo. Video ketyapti, video. Insane deb qo'ying. Video bo'ldi, yo'na salomlashmang, sizni butun xalq ko'radi. Ha, rosa video ketadi-da. Salom, hammaga salom. 44 ming obunachi. 46 ming. 44 ming. Ya 46 mingga chiqdim bir qat. Ha. E aslida. Avad, avad. Bot, bot. Zo'r, zo'r. Na, uka 3 ta, 3 ta, 2 ta o'yinchi. Nima ruxsatlar? Broni yoki qilich? Broni yoki qilich? Yo'q, bu yerga qilich. Okay. Mana yo'lchi tez oching, tez ocholasiz, tez oching. Bo'ladi, ruxsatlar. Bo'la, o'zingiz bor, yeb tashingiz bor, qarab turinglar ba'zi. O'zingiz ko'ring, lider. Avoz keyin yig'lab o'tiringlar, aka, yutsin. Ahmad. Ya orange yok kılıyla, pamjikski. Paşol. Da. Yo, bamiydi. Sıla, Ukrayna'ya hoş ol, sıla çoğutu. Bize, nan razımız. Amerika, ötürlerin. Bu arada, bıksat minus. Bıksat minus. Damlamaya çoğut, bir tas, damlamaya çoğut. Bara otu, kolda tenti var. Oğlum, Krisana iki tasını. Maçı domiyim ben. Bu arada, minus. Go. Demez o çocuğu, oy aneyine. Şimdi kirken. Oy! Ben de bu arada ya fokusit var şu an aldık krizde. Ay. Ya kirken. Demey. Vay. Oy oruz bas. Kirti ekipedim leken. Yapıyla bile bile. Yapıyla yapıyla test test. Oy Yunus yetti. Oy açıyla açıyla sıp getirdi ona sen sıp getirdi lider get oğlum. Açıp oyla. Oy tercihe yeni krize. Lider get oğlum. Daha mı istedim. Yo'qdi, yana qaytib kelyapti. Voy, bir marta bit tut. O, mana ket. O'ldizmi? Akam o'lib qoldim, fall damage. Cringe. Voy, fall damage. Qisqa unaqa, videodan keyin gaplashamiz, hamming bilan. Bor, bitta-bitta gaplashaman. Ko'rib olaman. Videodan ham, videodan keyin gaplasha olmaysiz. Zo'r gap bo'ldi, lekin shu gapga qo'shilaman. Nada, mana qo'shilaman. Rekord aloqada gaplashamiz biz. Yo'q, bu gap menimcha nevaring bo'lganda bo'lsa kerak, amalga olsa kerak. Avalan mor, biz diplomati sifatida aytamiz. Ya, ya, turar, turar. Nay, qimay turing. Miyaki. Miyaki. Voy, kuyga bora endi, voy. Lekin Krisa, Krisa. Nechuo sen, ave? Voy, prosto. Super vesel. Minus stoli, rekord, rekord bot stoli. Qanaqa bot? Kuyga bor chiqdi, FGC urdi ke man. Lekin rekord bot stoli. Da, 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 bot. Какой бот я, эй, кован. IQ минус у тебя. Ты понимаешь? Asa ana temirli kiyimiz o'raladi mamam bu sen.
Sen birinci gelip yatıla var. Şurada. Vay bu kişi. Mana qarak, kitoblar, oqi, otam bo'l, miyang rivojlandi. Lekin navbat qilyamiz. Lekin navbat qilamiz ona. Ye, sen o'tib ketgan, lider. Katta qolay, jim tur. Katta qoladi nima? O katta qolib qoldi. Katta qolib yo'q ekan. Ha, yo'q, men uni ha, aytdim o'zi. Nima jahl qilmadi ular? 9 ta qolam bor. Ha, bo'lsa kirsak katta. Hammasi kichkinada. Manga yetkinusan. Uka, sen aytdik katta qolam yo'q. Birga yurtsan bor-ku. Bu katta qilib qo'yaman. Sen aytdin uka, men katta qolam yo'q deb. Ya, siz adashgansiz. Sada, lider siz adashgansiz. Mana ko'chada mashinani sizga berib qo'ysa nima qilasiz? Adashasiz. Xuddi shunday. So'r bir vaq etgan, vaq etgandi. Esim keldi. Vaq. Vaq, men vik. Vik. Yo, iboda, ibo xayoli. Ibrohimni ota-ona qo'yilgan ismi. Nima ularning ismini izzat qilib aytyapsiz? Ibo xayoli. Reker. Menga o'sha ibo, bobo, qorbobo. Qayerda yurib turar ona? Assizda yo, assizda. Assizda taki Slava lider qisib turgan. Samar gapirtirdingni uramadim. Qayerda? Qayerda? 4 kishi bitta kishi yo'qolmasa o'zi qayerda? 4 kishi bitta kishi yo'qolmaydi qayerda? Reker ona qayerda ekan? Ha, o'zi bazana. Ayo. Bonus bitta bot yopildingiz hozir? Dada yana shu asosda bo'lsinglar. Ha necha tajik qaysi bo'ldinglar? Vik tajik qaysi? Red bo'ldim, red. Ha, kirmaylar. Qaysi chim bo'ldi? Menda yozmayapti. Trek qat kirmadi, boshqatdan. Ha, boshqatdanmi? Bo'l, ilohim shu asosda bo'lsin yana. Let's go. Na dedi. Na tavba. Kirdinglarmi? Yo'q, biz mana qo'shildi, bir boshladi. Kutib turamiz. E, men o'tdim, mana o'tdim. Amanor, nima qilyapsan? Boshla. Let's go. Full yap. Bir kishi bo'ldi. Kirmadi banda. Yana kirmadi. Va hammani o'tvordi hozir partiyada. Server is full dedi. Yo, partiya o'tganda hech kim partiya o'tgani yo'q. Men unda olma bitta o'zim kirib qoldim-da sen. Qayt kirib, server full yap. Ha, bor, bor. Endi kirdik. Red. Tajik qaysi tajik? Yellow. Roz vi axi, red yaxshi adashsizlar. Vik yellowmi? Ya, yo red. Vik adashib qolib o'sha. Bo'ldi. Voy, men necha zat atasiman? MDC qalaydi. Yaxshi. Hozir ekran yopamiz. Ko'kradan bitta. Oltin tashib ketinglar menga. Hop. Yo'qolsa yaxshi gapirmagin. Bari sib kelib uxla. Sapirsiz shkafda. Bu saqatda mı olsazdan? Sanki hop koyuldu tayyli. Zeyf kılasdan, MC zeyf kıladı. Zeyf. Akara indir, akara pahmızda kayın vakti gəmə. Kigabır çıxıp cringe böldüm boru. Oçer avazin amıqtı. Oçer zaka gəni cringe. Asasin, ey. Ey. Mənaqa yapmayın da. Yombos anaklayındı. Ha bol, indi betars oyna attı mı deyim hendi. Amari lan, kere indi betars oyna. Minus, kök minus. Ben kayaptılar da kala. Minus, kök git. Bala kök git. Bu zeyt bari bittasın. Nafi çok bari ki. Ablaş kelimiz. Yaxşı minus. Kök poli minus bölse kere manınca. Şan ev sen mes, camayı minus. Yep sen ha. Kön ev sen çatı. Siz tuzda tamasa değil. Tastı da. Ha bol. Kare, Ronus. Qara, sizlar hammasi jonni olib berdinglar, u oxir yudartib qoldi, shu orqali u chatib chiqdi. Shuna qilyapti. Ko'rdingiz-da, jamoadoshingiz aytyaptilar da. Roni saldamanglar, Roni nima sizga? Masanga pora bergandim, Krisa, vashay, sizda qaytarib ber. Chog'i yo'q, shu aytdim beri. Voy to'g'ri. Yashilami? Mana malaki gapirmayman, nima urdi bizni? Chunki men urma. Sarg'layaminus. Ohohohoho. Ey, kulish. Ye. Yalmoq's gapir, kulishga urganingmi? Yalmaz kamerasız. Reker kevot qayrla, kela qaratan bir gapir. Five face to face. Nima? Face. Oy, kimni sotdi sotdi? Olbereler. Vay, Ronus lider. Lider jonim shayapta shada bar. Yo, bu ma. Zarar kulan. 6 qilich o'gan. Gapir, ish gapinglar joy berilin. 6 qilich? Olmozli qilich bo'lishi mumkin. Ping. Temirli qilish o'gandingiz, Krisa, menga yalon aytmang. Nima taxta edi? Shitoni ma'lumotnoma menga katta tama. Qarang, bir qarang, men jonim 20% 2 o'rganingiz, men jonim yarim bo'yapti, 0 bo'yapti. Siz sal slabera qil turib olasiz. Krisa. Yo. Sokin. Asda. Asda. Akalar ekar bo'ldi. Tajig'ani birga bo'ldi.
Lazinga ash qo'shib. O'qra, o, boyib ketdingmi divanda bu kishi? Narsa xatosi bizga. Voy, bu kishi botu? Bilmaysizlar. Ha, bot. Biz bot deyotganimiz yo'q. Qal, o'l, qal. Bu kishi o'ldi. Endi qutamiz, emish. Erkaklar. Bu qanday? Endi qichada qanday fakt bormi? Shunchalik. Nima aloqasi bor? Nima aloqasi bor? Nima aloqasi bor? Katta aloqasi bor. Katta aloqasi bor. Olmasa bermaydi, olmasa. Bazani men o'ylab topdim. Akalar reker bot tushdi o'ylar. Dada qo'shilaman, qo'shilaman. Dada. Nima deyapsan? Qabo tushdi, chatda o'qiyotgan. O'zingiz o'zingiz bu bola. Lider, lider, cho'ta chakiyap sizga. Sizga ko'plik qutdi bu. Sal kamaytiring. Ah, bu yoqqa adashdim. Yo'qoldi. O't kelinglar. Kel, o'tkir. 3 kamar. Qana 3 kamar? 2 ga 2. 3 kishi edi. Tajik, nima? Tajik. Qora qotib turdi. Men tomosha qilib turdim. Men tomosha qilib turdim. Tomosha qilib turdilar. Yebsan, sen tomosha qilmasang ur. Sen yebsan. Urding bitta, kirsan faqat. Orqaga zadi. Brati zadi. Zadi degani orqa, orqa degani. Prosta orqa, orqaga emas lek. Zadi, zadi, zadi. Bo'ldingmi? Men tushib ketdim, endi tushib ketding. Yo, men tushib ketdim. Men tushib ketdim. Sen o'sha prosta bo'lsa bering, men ham sizga o'sha shtok kiyib olay. Sen o'sha crash qildi, yaringmi? Hadi olasan bu oraga. Ey, hozir bitta kimda hakiklar akanti yo? Ya. Ya. O'b kishilar pasti. O'b berasizmi? O'b berasizmi? Ha. O'b ber. Ey, bot. Ya. Yo, hapa meni bola bilasizmi? Lider ko'chada g'ibatch xotinlarga o'xshataman. Baza, baza bola, rus ketyap. MGC. MGC antifalmi yo lagbakmi? Bola, bola, baza, baza ronas. Lunar, bola de lunar lekin. Bro. Reket zor, zor. Bashara qop qora. Reket. Ekran, ekran ochib qoldi, be. Lekin mana qo'y beringlar, mana qo'y beringlar. Yaxshi. Lider, mana Enter ochib turganda kerak, yaxshi emas? Nice. RK bo'l, sen Enter ochib turgansan. Sen videoni ko'rding-ku? Ha, mana shu ten ko'raman, shu ten. Ayoqqa bay. Agar Enter ochmagan. Agar Enter ochmagan bo'lsa reklama. Alati do'sti. Seni alati do'sting, obilachilar. Seni qanaqa do'sting? Bu RK. Seni o'g'li do'sti. Asjay, asjay. Lider, lider shunaqa, lider shunaqa. Ha, bichir. Aaa kimidi lider kimidi? Otta qolang. Lider lider cha. Ding, lider minus. Pajo! Pajo lider. Lider. Lider damoy lider damoy. Vay, bir kamera qolgan edi. Yo'q, sazig'dan. Paypoma. Bola lider kerak kerak qo'yib beringlar, tajikmang qo'yib beringlar. Bola bola liderga ne? Liderga chanu. Rekker muhim bor. Bir ketyapti do yada, legendarni urush ketyapti aslida botlar kerak. Voy voy, bizlar ham bizlar qizil kiyot, qizil kiyot, qizil kiyot. Ey qizil. Vay, bukze. Endi sizga kiyot. Bola bola damlamay choyga, damlamay choyga. Bizga qaramam. Damlamay choyga. Lider Damino bo'ldi san rekker. Evidim kam, evidim kam. Ey, vajer rekkerga qo'shib. Damlamay choyga deksin bilan. Qanaqa damlab turdi og'zini yon. Ne vedim ki? Ana kelipten, MGC, MGC kelipten. Kelip, kelip. Push, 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 push. Ay! Ohoho, ne kadar sana? Oy, baza minus. Akela, yap yine, yap yine, akela. Cim, tır, paspas yapar. Yaptı, yaptı, yaptı. Kalsın. Kamandayım da pusu. Le, kubrayı yot. Gelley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 
degan deyim yak. Bir key bola kepmez. Bitga birga bir oy. Atkat. Bola minus minus minus. Ekran bor orqangda. Atkat test. Atkat ekran bor orqangda. Orqangda ekran bor. Atkat. Mana video bor. O'zingda bor. Mana mana ham video bor. Atkat atkat atkat. Bir key bola minalaring. Isbot bor deb gapdi endi bu videoda yana. Ha? Voy, unisi. Ha deb qo'yadi. O'chira ol. Prisa Jonas. Jonas. Jonas, Jonas mas Jonas. Vay, Jonas. Jonas mas Jonas boy. O'ldirasa aslida. Chi, yo'q. Mana xotdi manda lak qildi. Lak qildi. Yo'q, bahona aytmaydi. Endi bahona qilyapti shomeni. Ko'briga mana. Voy, mana buni qaranglar. Hamma internet bola, hamma internet bola manda past. Ustelekom. Lider, iltimos yonimdan chiqmang. Jonimni shirib ketar o'z. Yoqmayapsan deng. Yoqmayapsan. Tadi ko'chaga kelgan. Ronas, Ronas. Tapcha qaraydi. Ba'zi ko'chaga kelgan dedim asanga.
Bakır mı? Bakır mı ki? Kemle mi? Ne kadar sen? Cihan ne kadar? Baktın Togay. Akıdı. Reker Cihan mı? Reker Cihan mı? Akıdı. Vay mülana. Vay. Kuda aşkına. Ne madur kımma. Kucap. Gecap. Ula sen yama. Çitir bu tacik. Kako çitir. It's hackerman. Hackerman. Kim bana öldürse çitir böyle. Yes. Çünkü kızıl kele pekele bazı. Kim bana özümünü pro yorok deyip sorayım ben. Pro yorok? Pro yorok. Örgürüm yok. Yana faydaki. Yana rans faydaki. Vay ron. Ay yok kekem. Ve blokke borsan blokke tıkılıp Böyle bir görgen de bloke tıkılıp oldu. MGC yam görgen de bloke tıkılıp oldu mu? Siz bor tıkılan yam ola kansı çumas mı? Yaman tıkılasan bro lan ortası gen tıkılasan. Kut korasan. Erotlar yam ortası gen tıkılı. Hazır bu zeyla. Tepeye karab kovattı bor silahın yapilen işitme de mi? Tepeye karab kovattı de boru. Tadı ham qaraylar. Qot. Akalar ko'rasan, ko'rasan. Ovozda qo. Voy, etkichi baxtir roliz bor ekanlar. Lagat qolsan, tajik uka. Ay, ustilagon meni. Voy, qilichman musur. Hamma narsa musur o'zimdan. Lekin gapirdim, anaqa vordim. O'chir ozing nomuxta. O'charchaga keyin nodon deb aqirdim. Kapichka. Eng qizig'i bor, qachon tugaydi bu? Ertaga. Mana bu ertaga tugasa kerak. Siz borar lider jamoasidan chiqib inningga kelay ko'ramiz. 3 talilar qolasizlar o'sha. Unga ham tugamaydi. Va bazada Ronas, bazada Ronas. Guys. Bola baza 2 kishi. Minus. Va ma eng kishisini o'zimga aytib turaman. Bola bir Ronas keyin gaplashtiramiz. Ronas gaplashtiramiz. Jigar ruha, jigar bazas buzilmaydi-ku buni. Yo, bola bazaga qaranglar, iltimos please. Vay mamlana. Biz ulanı basasam. Ne kalsam etti? Bu ulan ne bak kıldayın la hazır. Koçayın. Zor ben çalgıtırsın direkt. Nois. Biz yüttük reker. Yok abi siz yutamadın ornumuzu açıp koygen. İltimaz. Asas. Asas. Bırak. Vay kellin ge. Ben ettim sizi reket edin. Öldüreyim. Asas. Öldüreyim. Öldüreyim. Vay tenetisi var eken. Yaksı sargı minirsin. Kellen ya. Help me. Oy, ona ayırın. Oy, kige var. Oy, Ronas, bayak. Blastlar, my friendsler. Teme, yukur. Öldür, beymalı. Yaz. Yaz, güzel, torkayın ya. Ronas. Vay, bu güzel, oğlum. 2-2, devam. Tamam, bağlamam, hata bir kolur kettim. Vay tazik minas, sarak minas, sarak silo demene, sisi red silo. Tan olab görasın, sakla zorligi tan olab sözüz. Meçerdeki mana sarozum da sarozu bilen men. Red silo, sred silo. Kızal mana rangim, rahmat, mana rangim. Vay, yaşı silo, green silo. Ayo, bırak hala olup gitti bu yanda onu. Green, yaşı liş niyedi. Green 71 silo. Rekmek. Lider online silo. Lider silo. O chatda ko'rmoqda Vik yozotganlar chatda ko'rmoqda. U bola mana bizdan o'zimiz bazada, u bola o'zimiz bazada. Men ba'zan turib o'zim. Asosiy o'yinda qanaqa asosiy bizdan bazada kelyapti. Ronas anali. Akalar oxirgi o'yinmi bu? Ha, oxirgi o'yinmi. Ya akalar ko'ramiz o'zingiz. Yoki sariq yoki red. Yo, bitta tilda, qizil yoki sariq de, yoki red yoki yellow de. Tor gap qaranglar. Sariq yoki nima deydi? Sariq yoki red. Nima degan aynan red? Keldi asosiy. Sariq ila red. Asosiy deva yopasiz, ishonasiz. Asosiy deva. Zo'r! Asosiy kyot bazar yoping. Tez bazar rasmiy kyot. Ronz kyot, Ronz sal apas, Godzilla. Godzilla va King Kong. Ronz. Voy Ronz na qo'rqasiz. Obrachilar do'stlar, mana Ronz qater ketotdilar. Ronz intrio qat ketos. Menda diamond yo'q. Diamond yok. Diamond kim ya var meyren açısız. Karım da şey ki ya. Olmazsan kim var. Yo da playa bak Krize. Almaz ne türsü gibi var. Siz ne yapsınız? Ayy siz ne mi gibi ne kadar öyle git var kovaz. Yaşmaz. Emci de yaşmaz. Ben siz normal değil mi öyle de öyle de. Ne mi ne kadar öyle git var kovaz. Siz çok kötüsü de bırak. İyi.
Keldi, keldi, birga bir go. Go, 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 birga bir. Yetib o'zini qo'ygandi ya. Qo'yasizmi qara, what the? Ronis, Ronislar. Davay, assassin, davay. Assassin. Qur'on qo'ying bir. Assassin, davay. Assassin, davay. Fireball, Mireball. Vay assassin. Assassin. Bize yetti. Başını. Başını. Yo'lekin kim olsligim, o'ro emiratlarni qirolim. Frans, Fransiyadan kirib kelibdilar bizga. Nechta yo'zki urush bo'ldi akalar. Bitta qilay iltimos, bitta papeda qilay iltimos akalar. Or yo'yo akalar go. Reker, yaxshi reker. Voy, olavray. Vo. Ronas, Ronas, endi bu safar endi siz bilaman. Yeah boy. Ya boy. Tajik Abdulshi. Ya men qarshi chiqib qolamiz kerak. Da. Hali Tajik Abdulshi hurmat qilaman aka. Tajik qarang, Tajik qarang. Amna qiling, amna qiling Tajik qarang. Lekin sizga Tajik tupoy gapini eshitasizmi? Oltinda shunga kelib kiratgan. Lekin sizga dushman, lekin sizga dushman, lekin sizni o'ldirmoqchi. Qarang, o'ldirasiz. Otang yo'q desam marra. Quloqqa pichi-pichi. Voy lider gapirishing bilan yana tushib ketdi. Voy, sokma, sokma. Raker bot, Raker bot, Raker bot. Lider hozir aktiv chiqdi. Yeah. O'zing o'zing aytib chiqa olaman keyin. Nima? Aka uzr. Uzr, katta orba ko'payib ketdi anam. Biroq. Va kim ronizo, kim bu? O'chitirmi bu? Qoch. Toba. Mikrofon o'zi. Shu urib qashadi-yu. Ay, hamma chi YouTube chat lider baqir yotibdi. Kirsamsizlar, sizni jon to'lalarga kelinglar oldim-da. Batar bo'lib ketdi. Qaram o'tirmaymiz, ronas. Ya to'g'ri-da, mana alam qilyapti. A, o'ydan boras. Reker bot, reker bot, reker bot, reker bot, reker bot, reker bot, qoch-qoch. Voy! Jonar reker. Etdimi? Etdi bu reker botni. Qisib tursa. Bitta ham kira olmagan ekan, raq. Shuncha odam turibdimi, aynan bizga kelasizda? Savol-da. Yo, yo, biz endi sizlarni yomon ko'ramiz, gapinglar. Shuncha lagni qara. Yo. Dan yomon lag bo'ldi lekin. Yomon, yomon lag bo'yapti lekin sevar. Shunday qoldim. Official account olinglar, aka-da. Ay bled, o'rrosa blak bo'ldi. Bola, o'zimdan keyin akkaunt osilgan pastga o'tasaman. Help, orangelar kelinglar. Keldim, keldim. Voy, yedi bo'ldi biz. Biz yopamiz, yopamiz. Kimim, kimim, orangelar chiqmayman. Bo'ldi, yedi, bo'ldi. Yashil vaqt ekan, yashil. Yashil bot tushdi o'li. Ichkari kirib ketdi, down. Ey, sokin. Tajik, pakka my friend. Voy, men ay, shift. Tajik ko'rdingmi mana? Mana nima dedim? Lider zarar ko'rmadi dedim. Mana Tajik, mana silni bolla, mana assassin weak. Tajik silni bolla, bitta nubra bo'lib qoldi, yutqizishdi mana. Ko'rdinglarmi? Hamma ayib slabiy bolada, slabiy bolada. Mana lider ko'rsa qanaqa zarar ko'rardi. Liderdan yutqizib ketdi. Qayting, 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 qayting. Akalar, ko'klarni qo'rqmaymiz, ko'klarni qo'rqmaymiz. Ko'klarga yordam, ko'klarga yordam. Ular bilan lider bo'lib bilan gaplashmaymiz. Orangelar urmanglar. O'ldinglar, o'ldinglar. Yaq. What the fuck? Ya men urmayman, orangelar urmanglar, orangelar urmanglar, ko'klar. Bo'ldi. Yopildi bizga. Voy. Chi liderda bo'ldi hammasi bor. Da-da, liderda stam bo'ldi. Bu bonni chersaga yana bir gap o'ynaysanmi? O'shga o'tirib kroz xalqaring. Gatta qolay. Ko'zimni yumib yuraman, yutaman seni. Yashil kelsa menga ham ayib, raq. Voy, majib, voy, majib qoldi. Literalni kanga bachasi bo'lsa-da. Voy, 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 maras ikkita skill. Zo'r. Akala, literalni kanga obira bildi. Chiqib ketdim, akala. O'tdi yangi yangi. O'tdi seral. Qilmas ya bir. Lider, lider silver. Uyalma, uyalma, uyalma. Kamera turibdi, uyalmasa gapir, uyalma. Bemalol to'g'ri ya, bemalol to'g'ri ya. Yo, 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 bu bemalol. Sizga bir bo'lya. O'chasiga kinsa. Bu siz kanal yo'q. Voy, Krisa, ye, baby, Krisa. Voy, come on, baby. Oh, baby. Zaprindeslar. Брат, говори узбекский. Хоп, хоп, қоймаш, қоймаш. Узбекский говори, узбекский знаешь. Бола, ошан қоймаш, ошан, ошан қоймаш, ошан қоймаш. Брат, говори узбекский. Я мусульманка дейді. Я мусульманка. А, что? Я узбек деп қояды. Я понял, бол тажи учарча кейінсе, мынашы. Я уже понял, ты понял, не надо понял, да ты понял, я понял уже. Короче. Короче. Ник Никли билан Ник ойнады, Ник билан ойнады. Дезерт отпин. Бро. Shitdan disgust one. Al jimile. Lidron akan gobna bekle. Hey.
Reklama kime? Reklama narxi 199 ming. Yebsan, men 200 ming emas, men 199 ming, 200 ming emas. Sababi keyin o'zingga yetmayman. Sizga skidka. Mixim skidka, 99% skidka emas, 1% skidka bor. Skidka nima u? Nima erkak bo'lsa 2% skidka qil, 3% skidka qil. Haq, biz esa tanish bilishlik kerak. Sen bo'lsa 5% olasan, 5 skidka. Biznesda qiyinchilik ketmaydi. Короче, akalar, reklama qildirmoqchimiz sizlar. Assalomu alaykum. Rekerga boringlar. Reker, reker reklamasi 1000 so'm. Atigi 1000 so'm ekan, bosaveringlar. 1000 so'm. 1000 so'm bo'lsa, 10 ta reklama beraman, bor ekan. Qandaysizlar? Yo'q, xolmetdan betoba qilsiz nodon. Zeo, jigar, nima gap? Qanday yaxshi. Qondak, cho'tkimi? Zeo, sen uyalmayapsizmi? Qizil va ko'klar seriallar sotqinligi tiqilmadi ham. Zombilar ham qilmaganingizga rahmat. Nima bilan sotdingiz? Zombi da tıkmaya zarar oldu Krisa. Zeus prik это это просто прикол, ребята. Zeus очень красавчик парень. Zeus очень красивый статуй. Zeus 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 красивица, принцесса, алла мама. Zeus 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 skemaganizga boru, skemaganizga boru. Zeus yomon deb turadi hammasini. Reker reker. Vay, g'ibatchi xotin bor yo'qol o'zingni dugonalaring. Ko'rasin brat, ko'rasin. Men aytabinga borganda, qo'lga qo'l. Qizlar, karochi, deb mana g'ibatingni boshla. Reker yutdi. Yutdi. Su, yutdi. Tajiklar bilan tushinglar. Kromadik. Yalo, yalo. Kromadik, kromadik, kromadik. Kromadik. Reker, reker. Kriya kim kromadik? Kromadik, kromadik. Go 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 go, let's go. Sen sen kim kok bo'ldi? Kim kok bo'ldi? Davay, davay bo'ldi. O, mana bu tojik, tojik, tojik. Sherabat boy, sherabat boy. Sherabat boy chaloqdi, sherabat boy chaloq. Green man, green, green. Xo'sh, bosh rekerlar kamada uchun bo'lsa, o'tdan bosh o'qayman, turinglar. Pashot. Banga otingiz boshqa yuz almashtiravering bo'ldi. Assassin Krensila Qacha boshlandi? Assassin anu rank ko'ta rank ko'radigan narsa nima edi? Rank rank. Bola bola da bazan bazan yopila bazan yopila. Mana. Alo boshlangan bazan yopila di. Voy. Alekir ahmoq ko'rdingmi? E'tibor berasa tab bazan bizdan. Bizdan bola hech kim yo'q bizdan boshqa. Qayt bo'lsang qayt qayt boshqa kamaga kiravering. Kim bilmaydi bu? Bilmaydi, yo'qmaydi. Voy, bitta narsa o'ynaydi, Skywars. Ya ya ya, bilmaydi, vashe bilmaydi. Akir kirmadik, akir kirmadik. Kardım. Menga intilinglar. Olsin tashlanglar, olsin. Bo'lli yasuvchi aptechka, aptekada dori olib kelinglar. Yo'qol yo'q. Yo'qol yo'q. Menga gapirma. Oltin beringlar. Bo'lmadi, lekin Abdushi. Tashab qo'ydim, tashab qo'ydim. Tashab qo'ydim ichkariga. Qana qana tashab qo'ydingiz? Ichkariga. Yetib olamizmi? Bering, bering. Asasing oltin bering. Yetib olamizmi? Mana mana, keling, keling. Aytki tajik bilan o'ynayveraman. Bitta tashab qo'ydim. Tajikka keling, kelinglar. Reker bot qani? Ey, o'rab qo'yma, qara. Sifat o'rab qo'yargansiz-da? Ha, men tezlik ishi. Tezlik. Surasizmi? Suronus. Chunat tez o'ynashni o'rganganman. Nima qilamiz? Boshqa. Qaray, tez o'rasa ekan-ku, tez ura olmasa ekan, shuni zamon ekan. Shunaqa ekan. Qayam bilib oldinglar. Voy, bazaga. Kim qasini olib kirdi o'zi? Osha buni ko'taryapti. Skromni gapni so'ringlar. Bazaga qiziq. Skromni bo'ladi, bitta bonka bo'lmaydi. Naqd 5 ta bo'ladi. Qancha edi? Mana ol mana ko'r. Bazaga qizil kelyapti, qizil kelyapti. Kimning qizi kelmayapti bazaga? Jim tur. Oy! Bulut minus. Bulut minus. Reker bot. Bizga keldi. Qizil keldi. Qizil keldi. Yaqki, yaqki, yaqki. Idiotsiz de. Voy, voy. Voy, biz yopildik. Biz amimiz. Chunki biz sana reg minus qo'yib kelmaymiz. Voy, yaq. Reg minus. Noto'g'rimi?
Liderga men o'lmadim akala. FGC meni mazamni qochirdi, shuncha jonim kamaydi, shunga o'ldim. Sen 20 foiz jonim edi. Men ham kam. Tashol, yeval sassig'idan. Menga farqi yo'q. O'z shunaqa bashlari 20 foiz. O'barcha do'sa adushi shu joyga chep kelib ko'rgan bo'lsa, kattakon rahmat bor. Bola xayrlashaveringlar. Jonilar, sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin do'stlar. Mana shu joyga chep ko'rganlar uchun rahmat. Kommentarda o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Sizlarga mana shu bet va archilar orasida kim zo'r o'ynadi? Sizlar uchun kimga kim masalan yoqtirdilar? Kim qanaqa lider qisib turgan lider? Nima dedi? Kim zo'r o'ynadi sizlar uchun? Sizlar ko'zingizda kim zo'r o'ynadi? Albatta lider bo'lsa lider. Tajikmi, Vikmi, Ronus mana sizlar Ronus Vikni kamidiyomni qanday ishladi? Ular sizlar bilmaysizlar. Ular haqida albatta fikr qoldiringlar. Adush men xursand bo'laman do'stlar. Adush videosida ularni hammaligini kanalda turibdi. Obuna bo'linglar. Liderniki yo'lini ketib qo'ydim. Liderniki. Tugadi.